Assalomu alaykum. Saytimiz tarafidan o'tkazilgan ba'zi bir surishtiruv ishlari va ularning natijasini so'raganlar bor. Ularga birma-bir o'tib ketamiz. Birinchisi bu bolasi tortib olingan ota haqida va u bilan suhbat uyushtirgandik yodingizda bo'lsa va u nima bilan tugadi? Yaqindagina u ota sobiq rafiqasi yana Amerikaga ketib qolganligi va farzandi qo'ng'iroq qilib uni olib ketishni so'raganligi haqida aytdi. Bu safar uni qo'lida ayolini chiqib ketganligi haqida rasmiy hujjat bo'lmay, u faqat sud tarafidan so'rovnoma asosida olinishi mumkinligi sabab rasmiy tarzda intervyu bermadi, lekin ofisimizga kelib, o'sha kerakli o'z surishtiruv ishi bo'yicha hozir ekraningizda ko'rib turgan mana shu sayt orqali rosti ham turmush o'rtog'i Amerikaga chiqib va bu ko'rsatuv efirga chiqayotgan paytda Toshkentga qaytib kelib bo'lganini tasdiqlovchi mana shu narsani taqdim etdi. Xullas, bolasi tortib olingan ota voqeasi mana shu yerida hozircha muxtasar bo'ldi va o'sha otani aytishi bo'yicha yana tasdiqlandi. Onasi baribir farzandini tashlab Amerikaga ketib, yana qaytib keldi. Ya'ni o'sha atmetka qilish uchun. Oldinda yana uzundan-uzoq sud jarayonlari, mojarolar bo'lishi va bolasi bilan ko'rishish uchun sud tarafdan yana bir belgilangan kunlar aniqlashi bo'yicha sud jarayonlari bo'lishini e'lon qildi. Shuningdek, odam savdosi bilan Turkiyada ayblangan ikki aka-uka voqeasi haqida ham aytgandik, ya'ni akasi o'zini jazmani bilan uni badaliga ukasi qamalib chiqqani O'zbekistonda xabarlar bor. Bu voqea yana ham rivojlanib ketdi, ya'ni akasi ham Toshkentga keldi va unga ham hukm o'qildi va akasiga hukm asosida necha yil berilganligini hozir ayta olmaymiz, chunki apellyatsiya va kassatsiya jarayonlari bo'lib o'tayotgan ekan. Lekin bir narsani aniq aytish mumkin, bu voqea orqali jabrlanuvchi ommaviy axborot vositalarida go'yoki uni sharmanda qilinayotganligi ustidan shikoyat berib, ukasiga boshqa intervyu bermaslik haqida taqiq qo'yganmish. Bilishimcha, bunaqa qonun yo'q. Shunchaki undan tilxat olingan, u hamisha o'z fikrini va voqea yuzasidan intervyu berishga haqli. Uni qonun tarafidan aytishimiz mumkin. Uni nomini aytilmagan va familiyasi aytilib, suratda yuzini ham ko'rsatmaganmiz. Xullas, jabrlanuvchi ayni damda shu akasiga berilgan hukmdan hattoki jabrlanuvchi ham norozi emish va ko'proq yil berishini talab etayotgan emish. Voqeani kuzatmoqdamiz. Keyingi yaqindagina surishtiruv o'tkazgan voqea, ya'ni hunarmandlar borasida, hunarmandlar va vaqf xayriya jamg'armasi borasida odamlar juda ham ko'p so'rashmoqda, nima bo'lyapti, nima bilan tugadi deb. Voqea quvonchli xabar bilan yakunlandi. Mana hozir ekranda ko'rib turganingizdek, hunarmandlar bilan vaqf jamg'armasi shartnoma tuzdi va ular o'z joyida qolishdi. Juda ham quvonchli hol. Biz oxirgacha men shaxsan ishongandim bu narsa shundoqligicha qolib ketmasligiga va ularni shunaqa haydab chiqarishmasligiga va shunaqa ijobiy yakun topadi deb ishongandim va mana ko'rib turganingizdek ushbu surishtiruv ishlarimiz natijasi ham hunarmandlar foydasiga ijobiy ravishda yakunlandi va ular bilan shartnoma tuzildi. Vaqf jamg'armasiga biz ham o'z nomimizdan tashakkur va o'z hurmatimizni va ishonchimizni naqadar mustahkamligini bildirib o'tamiz.